Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 1 fevral 2026-yil sovun bozor narxlarini ko'ramiz, xudo xohlasa. Aka, necha aytib tursiz buni? 16 million so'm aytib turgan ekan. Necha so'rayapti bozor, aka? 14. 14. Necha oylik bo'g'oz bu? 7 oydan o'tib ketgan. Ha, 7 oydan o'tgan ana, do'stlar. Nechanchi, birinchisimi? Ikkinchisini qochgan ekan. Telefon nomeringizni aytsangiz, aka, bir bog'lanadi deymanda, Instagramga, Telegramga ketaveradi, YouTube'ga. 95 dan 944 944 21 94. 21 94 dan. Ana, do'stlar, bog'lanaverasizlar. Pisandliga beraman deyapti egasi. Zo'r, yuvosh. Yuvosh narsa. Sodon istasan. Sementallar bor unda. Живой сон. Necha, 12 million bo'ldimi, aka? 11 700 million. 11 700 bo'libdi, ana, do'stlar. 11 million 700. Yüzünü bir yerden bas. Al. 700 so'm bo'lgan. 12 bo'ldi. Necha oylik bo'g'oz bu, aka? Bir chelak suti bor shu moldan. Necha oylik ekan bo'g'oz? 4 oydan o'tgan, 5 oylik. 4 oydan o'tgan. 4 oydan o'tgan ekan. 11 million 800 ming so'm pul, do'stlar, bu. Bu kimdan ekan bu? Olingan chaqar. Necha so'm aka bu? Sizdan emasmi? Siz so'rsangiz boshqa. Aka, necha aytib tursiz buni? Necha aytib tursiz? 20 million aytib turibdi. Semiz narsa, ajoyib. Necha oylik bu akachi? Bir oyga to'g'ri. 1 oyga to'g'ri. 9 oylik o'zi. 8 oylik ekan. 8 oylik. Necha so'rayapti bozor? 18 million so'm so'rayapti. 8 oylik bo'g'oz. 8 million so'rab turibdi. Savdoni istaysiz. Aka, necha aytib tursiz? 15. Necha so'radimi bozor? Necha so'radi? 12,5 million so'm so'radi. Nechanchi tuvish bu? Uchinchini tuvadi. Necha oylik bo'g'oz? 5 oylik bo'g'oz, uchinchisini tuvadi. Savdoni istaversin, aka. Sizcha aytib tursiz, aka, buni? Necha aytib tursiz? 17 million so'm aytib turibdi. So'radimi bozor, aka? So'radimi? Necha so'radi? Aytavering, aka, buni. YouTube'ga. 13 ga bordimi? Necha bo'ldi? So'radingizmi? So'rayapsizmi? 16,5 million so'm so'rabdi aka. Necha aytib tursiz, aka, buni? 17 million so'm aytilib turgan ekan. Necha so'rayapti bozor? Necha so'rab turibdi deysiz? 14,5 million so'm so'rab turgan. Necha oylik bu aka bu? 6 oylik ichi. 6 oylik. Birinchi tug'ishiq, ha? O, birinchisi. 15 bo'lsa berajasiz. 15 million so'm bo'lsa berajak ekan, do'stlar, ana. Savdoni bersin. Sizcha aytib tursiz, aka? 28. 28 million aytib turibdi. Necha so'radi bozor, aka? 25. 25? Nechanchi bolasi, aka? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi o'g'itcha ekan. Savdoni bersin. Aka, necha aytib tursiz? 21 aytyapmiz. 21 million aytilib turibdi. Balasi qacharmi, o'g'itchami? Qachar. Qachar ekan. Nechanchisi? 2, 3. 3. Uchinchi bolasi. Necha so'rayaptirmi bozor, aka? Necha so'rayaptir? 18, 18 aytyapmiz. 8, 18 dan o'tib so'rab turibdi. 18,5 bo'lsa ketajak. Telefon nomeringizni ayting, aka. 94 dan 94 dan 255 255 97 00. 97 00. Savdoni istasan, aka, telefon qiladi. Alloh taolo bo'lsa. Necha aytib tursiz, aka, buni? 17 million so'm aytib. So'rayapsizmi, aka? 13 qaytib keldi. Birinchi bolasimi deyman? Necha aytib tursiz? Mol tushiraman u. Necha aytib tursiz? 17. 17 million so'm aytib turaman. Necha so'radim unda? 13 million so'radi. Birinchi bolasimi deyman? Birinchi bolasi. Qachon o'tchi? O'tchimi? Savdoni tursiz. Sizcha aytib tursiz aka buni kalakni? Kanaldan olti Mang'it mol bozor aka. Mang'it Xitoy bozor desangiz ham chiqadi. Necha aytib tursiz desa aka? Instagram, YouTube ketaveradi. Buni 20 aytibman. 20 aytib. 16 million so'rabdi. Qachon o'tchi? Qachon? Qachon ekan bolasi? Nechanchisi? Bola nechanchi bolasi aka? Uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi. Savdoni istarsiz aka. Sizcha aytib tursiz? 22 million aytib. Bolasi qanday? O'gitcha qachon? Qacharmi? So'rayaptimi bozor? So'rayaptirmi? Necha so'radi? 18,5 million so'm so'rabdi. Do'stlar, ana somon bozor narxlari shunday. Assalomu alaykum do'stlar. 1 fevral 2026 yil. Tarazga shu mal bo'ldi. 57 ming so'mdan. Alingan variantlar bor. Kimdan, sizdanmi aka bu? Necha so'm bu? 22 million so'm aytib turgan ekan. 18 million 200 ming so'mga so'rab turgan ekan. Savdoni istarsan aka. Mang'it mal bozor desang chiqadi aka. Alingan variantlar. Ha, o. Sizcha aytib tursiz aka buni? 22 million so'm aytib turgan ekan. Necha so'radimi bozor? Necha? 18, 18,5. Necha so'radi aka? 18. 18,5 million so'm so'radi. Savdoni bersin. Mana kimniki? Arg'i. Qaysi? Uchdan. Shu nomer beraman deyapti. 93 dan 844 844 38 37. 8 37 bog'lanaverasizlar do'stlar. Mang'itda turadi. Kelishib beraman deydi. 18 million 200 ming so'mga so'ralgan. Boshqa uyburlar ham bor uyda. Mali ko'p ekan. Do'stlar, ana shu mana 16 million 700 ming so'm bo'libdi. Semiz narsa, pachka. Bog'lab. Savdo, savdo yo'q mollarda. Bu kimdan? Bu kimdan ekan aka? Bilmaysizlarmi? Necha aytib tursiz? Yo'q, yo'q. Necha? Necha aka bu? 25. 25 million so'm aytib. Necha so'rayaptirmi? 25 million so'm aytib turibdi. 21 million so'm so'rab turgan ekan. Ya, YouTube'ga bu, YouTube'ga to'g'ri. Savdo yo'q. Necha so'radingiz? 57 mingdan tarazga biskitga. Bog'ladim. So'ysan ham bo'ladi, boqsan ham bo'ladi. 57 mingdan so'rab turibdi. Necha Sardor aka so'rasizmi? 21 million bo'ldi. 21 million bermay turibdi. 21 ga so'rabdi, so'rayapmiz biz. Azonda so'rayapman. Yolg'on rostmi? 21 million so'm. Bersan oldim. Ber. Beray. Al sen, pulning barakatini. Ber jo'ra. Shunga bersin, ber. Savdo yo'q. Mal Xitoy mal bozorida. Mal oz. Aka necha aytib tursiz buni aka? 20 million so'm aytib turgan ekan. Qo'shmoqmi dedimi bu? Necha so'radimi bozor? 17 million 800 ga so'rabdi. Telefon nomeri ayting aka. 99 dan. 219 219 67 74. 67 74 ekan. Bog'lanaverasizlar. Mang'itning moli u, ha? Mang'itning moli. Savdonsiz. Necha aytibsiz aka buni? 23. 23 million so'm. So'radimi bozor aka? So'radimi? Necha so'radi? 20 yarim. 20 yarimga so'rab turgan ekan. Bo'ylari bir 1.30 chiqib boradi. 1.30, 1.25 chiqib boradi. Savdoni istaysizmi? Hozir ketamiz. Necha aytib tursiz aka buni? 20 million so'm aytib turgan ekan. So'radimi bozor? Necha? 18 million so'm so'rab turgan ekan. Alanga variantlar do'stlar. Qaytdimi bu? Satma. Savdo yo'q. Bozorda do'stlar. Mang'it Xitoy bor bozorda. Necha bo'ldi aka? 14 600. 14 million 600 so'rab turibdi. Kulib o'ynab, bal xayr bo'lsa, bal. 15 million ber deb turibdi. Живой savdoni. Beray, ber jo'ra. Ber. To'lib tashib bersin. Ha, to'lib toshib ber, ha. Xayr etsin. Ur. Ur. Biz ayağına tartma berib biz ana vaqt so'rayapsan beribmiz. O oldirayapsan xayr etib turgan chiqarsan. Живой savdo. Bozor Bozorda mol oz do'stlar. Подписывайся, лайк, комментарий yozib ketinglar do'stlar. Chingachi.